Op op op. Mana shunday ko'rsat. Mana bir minut. Mana Oltiboy, mana sinfdoshimiz o'g'illari Odiljon Yashil dunyo bozorida odina tortlar do'kon ochgan. Odina tortlar do'koni bor, bilsalaring, yetti tesar. Mana shu mana 45 yil deb yozilgan mana. Ha, 45 yil deb yozilgan mana. Ha, Oltiboy sinfdoshimiz o'g'illari Odiljon mana tort pishirib berdi bizlarga. Ha, Odiljon ha, reklama YouTube'ga qo'ydi. Odina tortlari degan shunday ana katta yozib turibdi. Buni endi ular beradi, kesib beradi ular. Shergam. Mana. Mana Odiljon nevaramiz. Men telefonimga Odil nevara deb yozilgan. Telefon saqlan qiling. Mana Oltiboyning o'g'li, Odina tortlari. Agar tort kerak bo'lsa, menga telefon qilsalaring, birdan yetkazib beramiz. Reklama. Reklama qilaman-da. Odina tortlarni. Oltiboy mana 45 yillik yozilgan. Mana YouTube'ga qo'yiladi, YouTube'ga qo'yaman hozir.